بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram aziz jamoatil muslimin, hurmatli otaxonlar, aka ukalar, siz azizlar bilan bugun Ramazon oyining oxirgi 10 kunligi, mag'firat dahasini tugatib, itqu minan niron bo'lgan dahada ulug' juma kunida birga namoz o'qishligimizni nasib qilib turganligi uchun Allohga shukronalar aytamiz. Ramazondan unumli foydalanib qolishlik kerak. Ayniqsa, azizlar, bugundan mana bu oxirgi 10 kunligi boshlandi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam oxirgi 10 kunligida oilalarini uyg'otar edilar kechasida. "Turinglar, oxirgi 10 kunlikda g'animat bilinglar" degan ma'noda ularni uyg'otardilar. O'zlari ham mana shu 10 kunda e'tikof o'tkazishlikka, shu kunlar tunlarida qattiq ibodat qilishlikka harakat qilardilar. Sababi bu kunda Laylatul Qadrning borligi edi. Bugun sizlar bilan mana shu bir oz bo'lsa-da Qadr kechasi haqida eslamoqchimiz. Ramazon oyining eng fazilatlaridan bittasi mana shu Qadr kechasi, azizlar. Laylatul Qadr degani qadrli kecha degani. Ulamolar bu ma'noni berganlarida bir xilgilar aytadiki, qadr so'zidan olingan. Ya'ni bu kecha juda qadrli bo'lganligi uchun Laylatul Qadr desa, ba'zi birlari bu kechada qadarlar hal bo'ladi, taqdirlar hal bo'ladi, yillik. Shuning uchun Laylatul Qadr deganlari ham bor. Bu shu darajada qadrli, shu darajada fayzliki, Qur'oni Karimda Alloh o'zi aytganidek, "Xayrun min alf shahr", 1000 oydan yaxshiroq. Rivoyat qilishadiki, Ibn Abu Xotimdan, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kuni Bani Isroil payg'ambarlaridan Ayub alayhissalom, Zakariyo alayhissalom, Huzayqil va Yusha ibn Nun alayhissalomlarni zikr qilib o'tdilar. Ularni ibodatlarini, ularni taqvolarini aytib o'tdilar. Va sahobalarga qarab, ular Allohga 80 yil ibodat qilganlar va bu muddat davomida bir ko'z ochib yumguncha ham gunoh ish qilmaganlar deb aytdilar. 80 yil yashagan ekanlar. Ko'zini ochib yumgun darajada ham gunoh qilmagan. Shunaqa oz vaqtda ham. Mana shuni maqtadilar. Shunda ummat Muhammad sallallohu alayhi vasallam, sahobalar shunday bir ajablanib ketdilar. Shunaqa bir orzulanib ketdilarki, qaniydi biz ham shunday qila olsak. Boshqa bir rivoyatda avvalgi ummatlarni umrlarini uzoq bo'lishligi haqida xabar berildi sahobalarga. Avvalgi ummat juda ham uzoq umr ko'rganlar. Tabiiyki, umrini ibodatga bag'ishlagandan keyin uzoq umr ko'rganlarning amal daftariga yoziladigan yaxshiliklari ham ko'p bo'ladi. Sahobalar aytdilarki, bu avvalgilar 1000 yil yashagani ham bor ekan. Ertaga qiyomatda ularni daftarlari to'lib ketsa, bizniki ozgina bo'lsa, ozgina umrimiz bo'lsa deb o'yladilar va ularning hayotlaridan, ibodatlaridan ajablandilar. Shunda Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalamning huzurlariga Jibroil alayhissalom, buyuk farishta keldilar. Rasulimiz alayhissalomga kelib aytdilarki, ummatingiz shundan ajablanyaptilarmi? Mana shu 80 yil umr ko'rganidan, 80 yil ibodat bilan o'tkazganidan ajablanyaptilarmi? Alloh taolo sizlarga undan ham ko'ra yaxshirog'ini ato qildi deb Qur'oni Karimdagi surani nozil qildi. Qadr surasi. Estaizu billah. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Va ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Alloh taolo bizga xabar beryapti. Biz Qur'oni Karimni Qadr kechasida nozil qildik. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Qadr kechasi nima ekanini sizga ne ham anglatur? Ya'ni siz qayerdan bilasiz? Qadr kechasi nimaligini bilasizmi? Qadr kechasi 1000 oydan yaxshiroqdir. U 1000 oydan yaxshiroqdir, deyapti, azizlar. 1000 oydagi to'xtamasdan yuqorida qilingan gunohsiz ibodatlar qilinadigan kundan yaxshiroqdir. U kechada farishtalar va ruh, ya'ni Jabroil alayhissalom Parvardigorning izni ila yil davomida qilinadigan ishlar rejasi bilan osmondan yerga tusharlar. U kecha tong otguncha salomatlikdir, dedi. Shundan keyin Jabroil alayhissalom: "Bu sizni ummatingizga ajablangan narsadan ko'ra afzalroqdir", deb aytdilar. Mana bu kecha, azizlar, Qadr kechasi. Demak, bizga mana shunday bir ulug' kunda nasib qilyapti ekan. Qadr kechasini qadrliligini hozir aytib o'tganimizdek, eng birinchi bu kechada Qur'oni Karim nozil bo'ldi. Alloh taolo Qur'ondagi buyuk kitobini yer yuziga nozil bo'lish kunini Qadr kechada qabul qildi. Qadr kechani tanladi. Bu kechada yer yuziga Qur'on nozil bo'ldi. Bu kechada 1000 oydan yaxshiroq, ya'ni shunday bir umr bersaki, 83 yilu 4 oyini biz faqatgina ibodat bilan o'tkaza olishligimiz imkoni yo'q. 83 yilu 4 oy bo'ladi. Hech o'rnimizdan turmasdan faqat ibodat bilan o'tkazishlik bu amri mahol narsa. Lekin Qadr kechasida qilinajak ibodat mana shu 83 yilu 4 oy qimirlamasdan qilingan ibodatni fazilligini beradi. Buning uchun Qadr kechani topish kerak. Albatta, Qadr kechani fazilatlariga umid qilib shu kechada harakat qilgan har bir inson bu qilingan va'dani savobini topajak. Rasulimiz alayhissalotu vassalam Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda, Imom Ahmad rivoyat qildi, aytadilarki: "لله فيه ليلة خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم". Allohga qasamki, dedilar payg'ambarimiz alayhissalom, Ramazon oyida 1000 oydan afzalroq bir kecha bor. Kim uni yaxshiligidan mahrum bo'lsa, shubhasiz juda ko'p narsadan mahrum bo'libdi, dedilar. Qadr kechasini fazilatidan mahrum bo'lish degani o'sha kechalarda g'aflatda o'tkazish. Yana bir hadisda Rasulimiz alayhissalom, Imom Buxoriydan rivoyat qilinadi bu hadis, aytadilarki: "من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه". Kim Qadr kechasini kechalarini iymon bilan, ihtisob bilan, ixlos bilan o'tasa, uning shu kechaga qilgan, shu kungacha qilgan gunohlarini hammasi mag'firat qilinadi. Azizlar, bunaqa imkoniyat bo'lavermaydi. Tasavvur qilyapsizmi? Rasulimizning hadislariga zarracha shubha qilgan odam, u nifoq bo'ladi uni alomati. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamdan sahih hadis keltirilyapti Imom Buxoriyda. U zot aytyaptilar: kim Qadr kechasini iymon bilan, haqiqatda Alloh taologa ixlos bilan ibodat qilib o'tkazar ekan, shu kungacha qilgan gunohlarini hammasi o'chirilib ketadi, deyapti. Hammasi. Nimaga g'aflatdamiz? So'rayapti bizdan: "Domla, Qadr kechasi qachon?" 26dan 27ga o'tar kechasi. Bu أكيد deb aytilinmagan, ya'ni aniq, lekin bor hujjatlar bilan necha yillardan beri 26, 27 deb kelamiz. Lekin Rasulimiz alayhissalotu vassalamning o'zlari "Oxirgi 10 kunlikni izlanglar", dedilar. Meni o'ylashimcha, azizlar, buni har kunini izlagandan ko'ra, imkon qilgan odam shuncha gunohimizni o'chirish va'dasini berarkan, mana shu 10 tunini ibodatga bag'ishlab qo'yaylik, qachonligini tortishib o'tirgandan ko'ra, bu kun ekan, u kun ekan degandan ko'ra, shu kunlarni ibodat bilan izlaylik. Axir bunaqa imkoniyat doimo berilmas ekanku. Agarki 10ta xonani ajratib. 10 ta xonani har biriga dunyo boyligini to'ldirib qo'ysa, hozir mana shu 10 ta xonada million dollar bor bittasida desa, hammasiga kirib chiqamiz shuni olish uchun. Hatto topganimizdan keyin ham kiraveramiz, yana bormikin deb. Dunyo. Lekin hozir Alloh taolo hamma gunohlarimizni kechirishlik, yilda bo'ladigan taqdirimizni hal qilishlik amri bilan shunchalik bir ulug' kunni berib qo'ysa, nima uchun ayni bir kuniga suyanib qolishimiz kerak? Harakat qilish kerak, ibodatlar, duolar, istig'for, tavba ila o'tkazmoqlikka. Mana shu kunlarini Alloh azza va jalladan so'rash kerak. Qadr kechasi Ramazonning nechanchi kechasi ekanligidagi tortishuvlar bir necha yillardan beri davom etadi. Lekin ko'p, mana man aytib o'tganimdek, ana shu Qadr kechasini ayni oxirgi 10 kunlikdan izlashligini Rasulimiz alayhissalom o'zlari aytdilar. "Taharrav laylatul qadri fil vitri min al ashr al awakhir min Ramazon" dedilar. Qadr kechasini Ramazonni oxirgi 10 kunligi va toq kechalaridan izlanglar dedilar. Toq kechalari, mana 26 dan 27 ga o'tar kechasi toq. Mana shunaqa toq kechalarda izlanglar dedi. Bu hadisni Shayxayniylar, ya'ni Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qildilar. Demak, Qadr kechasidagi juda ko'p dalillar shuni ko'rsatadiki, Laylatul Qadr kechasi bu ayni bitta kunda emas. Ammo ko'p sahobalar 26 dan 27 ga o'tar kechasini dalil qilib aytishgan, qat'iy aytganlari bor. Chunki Rasulimiz alayhissalom o'sha kechada bo'ladigan, o'sha tunda bo'ladigan alomatlarni aytganlarida, sahobalar o'sha alomatni payg'ambarimiz alayhissalom davrlaridan bir necha marotaba kuzatganlaridan kelib chiqib aytadi. Ilmiy yondashganlari bor, hadisga tayanganlari bor va shu orqali aksar holatda 26 dan 27 kechaga o'tishi deb aytilingan. Endi buni ustida ko'p ilmiy ishlar qildi ulamolar, buni izlandi. Lekin juda ko'p ustozlar, yurtning eng oxirgi allomalarining gaplari butun xalqqa bu borada tortishmasdan oxirgi 10 kunlikni qidirishni aytiladi. Ammo 26 dan 27 ga o'tar kechasi yanada kuchaytirish. Chunki ko'pchilik bunga fatvo bergan. Ana shu nuqtai nazardan bu kunda, azizlar, ibodat bilan, yaxshilik bilan o'tkazishlikka tayyorlanish kerak. Birinchidan, biz mana bugundan boshlashimiz kerak tayyorgarlik ko'rishni. Qanday qilib? Qadr kechasiga hamma tomonlama tayyorlaniladi. Ham ma'naviy tayyorlanamiz, ham boshqa jihatidan. Ma'naviy tayyorlanish degani nima degani? Qadr kechasida mana "tanazzalul malaikati va ruh" dedi oyat karimada. Osmondan farishtalar tushar ekan. Farishtalarni sonini, adadi haqida aniq ma'lumot hech kim bera olmaydi. Bu yerda osmondagi hamma farishta tushadi deyapti Qur'onda. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamdan farishtalar adadini so'raganlarida aytganlarki, man Merojga chiqqanimda Baytul Ma'murda, ya'ni avvalgi baytni osmonga olib chiqib qo'ygan, bilasizlar. Baytul Ma'murni farishtalar tavof qilayotganini ko'rdim. 70 ming farishta tavof qilib navbat kutib turar ekan. O'shani tavof qilganlaridan keyin ular qayta borib yana navbatga turar ekan tavof qilishlik uchun. To qiyomatgacha navbat kelmaydi dedi. Shunaqa darajada farishtani soni, adadi ko'p, Alloh biladi. O'sha kuni yer yuziga tushadigan farishtalarning adadi yer yuzidagi qum zarrachalardan ham ko'p deganlar. Butun yer yuzi farishtaga to'ladi. Jabroil alayhissalom ham tushadilar. Jabroil alayhissalom bi izni robbihim, Allohni izni bilan tushadilar. Payg'ambarimiz alayhissalom olamdan o'tganlarida Jabroil alayhissalom "Endi man qaytib yer yuziga tushmayman, magaram Ollohni buyrug'i bilan tushaman" degan edilar. Chunki Jabroil alayhissalom vahiy olib kelardilar. Xotaman nabiy, payg'ambarlarning oxirgisi olamdan o'tganlaridan keyin endi vahiy to'xtadi. Endi Jabroil alayhissalom yig'lab aytdilar: "Endi men tushmayman, magaram Alloh aytgan kunda tushaman", dedi. Mana shu Qadr kechasi bo'ladi. Jabroil alayhissalom osmondan hamma farishtani yer yuziga birga olib tushadilar. Ertalabga qadar ular duoda turadilar. Ertalab bo'lganda hammalari osmonga ko'tariladi. Duolari nima bo'ladi? Shu kuni ibodat qilib duo qilganlarni duosini qabul qilishlikni so'rab Allohga duo qiladi. Men tayyorgarlik ko'rish deganda mana shu jihatlarni e'tiborga olib aytyapmanki, hozir uyingizda ozgina bir marosim ehson qilsangiz, bir oy uni ta'mirlashni boshlaysiz. Tozalashni boshlaysiz, axlatni chiqindilarini olasiz. Mehmonlar agar nozikroq mehmon, amaldorroq mehmon bo'lsa bormi? Jonimizni beramiz. Lekin farishtalar tusharkan, azizlar. Uyimizni pokiza qilaylik. Farishtalar nopok joyga tushmaydi. Farishtalar nopok joyga tushmaydi, azizlar. Pok joyga tushadi. Uydan pokizalikni barpo qilish kerak. Axlatlarni olib, ko'chalarni, ko'cha-ko'ylarni hammasini tozalab, shunday bir ulug' mehmonlar kelishiga tayyorgarlik ko'rish kerak. Uyingizga shu muhitni olib kiring. Farzandlarimiz, nabiralarimizni qalbida shu muhabbat tursin, ularga aytaylik: bolalarim, oxirgi 10 kunlik boshlandi, osmondan shuncha ko'p farishta tushadi. Bunga tayyorgarlik ko'rish kerak. Uyimizni pokiza qilaylik, tozalaylik, o'zimizga qaraylik. Farishtalar behayo joylarga kirmaydi. O'zimizni hayoyimizni, libosimizni, kiyinishimizni hammasini hisobga olaylik deb oilada mana bu narsani aytishimiz kerak. Kutsin bolalarimiz. Shu kuni farishtalar kelib duo qilar ekan. Hammani haqqiga. Tong otganda salamun hiya hatta matla'il fajr. Salomlar bo'lsin to bomdodga qadar deb. Ertalab Jabroil alayhissalom hamma farishtalarga yuringlar osmonga. Ketdik. Hammani bugun duosi qabul bo'ldi. Ammo lekin 3 kishining duosi qabul bo'lmadi. Kimda bu? Oqil validayn, ota-onasiga oq bo'lgan odamning duosi qabul bo'lmaydi. Mudminul xamr, aroq ichishlikka mukkasidan berilib ketgan. Alloh kechirsin, hatto Ramazonda ham ichib yurgan. Duosi qabul bo'lmaydi. Qoti'ur rahm, qarindosh urug'idan aloqasini uzib yuborgan. Mana shu 3 toifa odam bugundan tavbasini boshlab tayyorlanish kerak. Ota-onasiga oq bo'lgan odamning duosi hatto shu kuni ham qabul bo'lmas ekan. Hozir yoshlar o'tiribmiz. Agarki men savol bersam edim, ota-onangiz sizdan norozi bo'lganmi? Oq degani bu kesib yuborish degani rishtani. Desamki, yoshlar qo'lingizni ko'tarib yo'q deysiz. Chunki biz ota-onalar shundaymizki, hech qachon bolamiz ranjitsa ham sendan rozi emasman demaymiz. Buni biz ota-ona bo'lganda bilamiz ekanda. Yoshlikda bilinmas ekan. Ota bo'ling, bobo bo'ling, har bir harakatiga e'tibor berib kechirib qo'yaverar ekan. Harakatimizni qilyapmiz, otamiz, onamiz bizga nisbatan senga rozi emasman, seni oq qildim demayapti. Biz o'ylayapmizki, men ota-onasini rozi qilganlar qatoridaman. Qiyomat bo'ladi. Oqil validaynlar, ota-onaga oq bo'lganlar alohida qilinadi. Chunki ularda hisob-kitobi ham yo'q. Hamma qilgan amali habada ro'yxat bor. Xuddi hozirgidek ro'yxatni ichida nomimiz chiqib qolsa, qanday qilib da'vo qilamiz? Axir otam menga oqsan demagan edilar u. Onam bu gapni aytmagan edilar u. Qanaqa adolatsizlik bu? Nega endi men ota-onasi oq bo'lganlar ro'yxatida bo'lishim kerak? Ammo lekin bilmaydiki, bu dunyoda bizni ogohlantirgan. Esdan chiqarmaylik. Kim ota-onasini yig'latib ko'zidan yosh chiqarib qo'ygan bo'lsa, oq bo'lganlar ro'yxatiga tushadi. Ota onangizni yig'latib qo'yganingiz bo'lsa, uzr so'rab oling. Shart emas aytishligi. Bilingki, ba'zida otalar ayniqsa ko'z yoshini tashqariga emas, ichkariga chiqarib yig'laydilar. Bildirmaydilar. Siz otangizning yuziga qarab, "Siz nima qilib qo'ydingiz menga?" deb bir do'q qilganingizda yoki "Bolam, mana bu ishlarni qilmagin" desa, "Ishingiz bo'lmasin, u sizni davringiz emas hozir. Siz yashagan davr bilan bu davr boshqacha. Siz qayerdan bilasiz?" degan mahalingizda otangizni ko'z yoshi ichiga oqayotgan bo'ladi. Tashqariga chiqarmasdan. Ona ko'z yoshini tashqariga chiqarib yig'laydi. Chunki u mehrli. U bolasidan norozi bo'lishni xohlamaydi. Bolasi ranjitgani uchun yig'laydi. Bolam gunohkor bo'lib qolmasin deb yig'laydi. Lekin bugun imkoniyatingiz bor ekan, ota onangizdan Qadr kechalari boshlangan tunda uzr so'rab oling. Uzoqda bo'lsa, imkon qadar bo'lsa, boring ziyoratiga. Bo'lmasa, aloqa vositasi orqali bo'lsa ham chiqing. "Otajon, onajon, man sizni sevaman, jonim fido bo'lsin. Mabodo xafa qilib qo'ygan bo'lsam, meni kechiring. Bir erka farzandingizmanda, uzrimni qabul qiling." Sovg'a bering, hadya bering. Qo'lingizdan hech narsa kelmasa, peshonasidan o'ping. Ota ona uchun sizni pulingiz kerak emas, mehri kerak. Bir bag'ringizga bosib qo'yishligingiz uchun sizni hamma qilgan beodobligingizni kechirib yuboradi. Bir bora bag'ringizga bosib, yuzlaridan o'pib, "Mani kechiring" deb qo'yding, hamma narsani unutadi. Lekin ba'zi badbaxt farzandlar shuni ham qilmaydida, ammo Laylatul Qadrni izlab yuradi, qachon ekan deb. Buni qidirish kerak birinchi. Qolgan ikki toifa kishilar ham bugun tavba qilish kerak. Ichuvchi bo'lsa, tashlasin, tavbaga kirishsin, g'uslini qilsin, Allohdan so'rasin, "Duoyim qabul bo'lmaydiganlardan bo'lib qolmay, Robbim, meni kechir" desin. Qarindosh urug'idan aloqasini uzib qo'ygan odam bugundan yarashsin. Mana shu ishlarni qilib, Qadr kechasiga kirib boraylik. Xo'p, Qadr kechalarini nima qilib o'tkazishimiz kerak? Qadr kechasida hammada reja bo'lishni boshlaydi. Reja qilamiz. Eng xato rejani aytay men birinchi bo'lib. Eng xato reja bir joyga to'planib qadr qilaman deyishlik. Boshlaymiz darrov. To'rtta ulpat aytamizda, "Qadr kechani bugun menikida o'tkazamiz" deydi. Go'yoki shu bilan man savob olyapman. O'rtoqlarimni chaqirib to'playman, ayollar to'planamiz. Nima qilamiz? Qadr kechasini o'tkazamiz. Azizlarim, to'rtta ulpat to'plansa, nechtasi dunyo so'zi bo'ladi-yu, nechta zikr bo'ladi? O'zimiz ham shu ko'chada katta bo'lganmiz, ulfatchilik qilganmiz. Shunaqa takliflarga borganmiz. Domla bo'lib turib, "Ey, zikr qilaylik, voy, tasbih aytaylik" deb turib, orada yana dunyo aylanadi. To'plandikmi, dunyo so'zi bilan ovora bo'lamiz. Uni ustiga bir xilgisi o'rtoqlarini o'sha kunga to'plab oladida, uyida saharlik qilib beraman, iftorlik qilib beraman deb uydagilarga aytadiki, kirib, "Bugun Qadr kechasi, uyimizga odamlar kelyapti, savob olish kerak, u qilish kerak" deydida, shunday adadini million, milliard, milliardlab farishta tushadigan kun, jannat bo'lib olishlik imkoniyati bo'lgan kunda ayolimizni oshxonada, somsaxonada o'tkazib qo'yamiz. U bechora ertamangacha bizni ulfatlarimizga ovqat qilish bilan ovora. Uni ham haqqi bor edi kechasi yig'lab duo qilishlikka. Ayollarimizni ham jannatda Rasulimiz alayhissalomga qo'shni bo'lish orzusi bor. Ular ham Hadicha Kubro onamiz bilan jannatda bo'lay deydilar. Nima uchun millionlab farishta keladigan kuni ularni oshxonaga qo'yib qo'yamiz? Shu kuni iloji boricha ziyofatni kamaytirish kerak. Dasturxonimizni soddalashtirishimiz kerak, azizlar. To'planishlikdan o'zimizni olib qochishimiz kerak. Qolaversa, mani ustozim aytardilarki, Biz o'sha madrasada o'qib yurgan kezlarimizda ham talabalar bir joyga to'planamiz desak yo bir domlalardan iltimos qilsak, ustozimiz, Alloh rahmat qilsin, aytardilarki, "Uyingga shuncha mehmon kelib tursa, sen tashlab ketasanmi?" deyardi. "Seni uyingda farishtalar to'planib turibdi, duoyingni yozaman, ibodatingni yozaman deb. San ulfatchilikka to'plangani ketding, sen ketgandan keyin ayollaring uxladi, uyda hech qanday ibodat bo'lmadi", deb yozib chiqib ketadi. Oila davrasida bo'l deyardilar. Haq bu, azizlar. Oila davrasida bo'ling. Oila shuni kutsin har yili. Vazifa bering. Zero Ramazon kechasida, Laylatul Qadr kechasida ma'lum bir qilinadigan ibodat belgilanmagan. Mana buni qilish kerak, mana bu namozni o'qish kerak, bunday bunday qilish kerak degan narsa yo'q. Lekin shu kunni bedorlik bilan o'tkazishlik uchun vazifa yuklash kerak. Man yoshligimdan bilaman, otam, Alloh rahmat qilsin, 1000 ta Qul huvallohu ahad o'qisan deb yuklab qo'yardi. Uni o'qisang unday bo'ladi, buni o'qisang bunday bo'ladi desa, sanab o'qirdik ekan talashib tortishib. Endi o'ylab qarasak, bu o'sha tunni bedor o'tkazishlikka bo'lgan eng yaxshi uslub ekan. Bolalarimizga bo'lib qo'yaylik. San 1000 ta Qul huvallohu ahad o'qiysan, san 1000 ta salovat aytasan. Qur'on o'qishni biladiganiga san sura Yosinni o'qisan, xatm qilgin. San unday qilgin. O'sha tunlarimizni, qadr kechamizni yengilgina taomlar bilan, xurmolar bilan o'tkazib, iftorlikda ham shunday qilib yengil qilishlikni harakatida ko'proq e'tiborimizni ibodatga qaratsak edik, yil davomida xonadonimizda fayz bo'ladi, baraka bo'ladi. Eng asosiysi, gunohlardan qutulib shunday yengillashamiz. Mana shunday bir kechalarda o'tkazmoqligimiz lozim. Oysha onamiz so'ragan ekanlarki, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, agar men Qadr kechasini topib qolsam, nima deb duo qilay?" deganlarida, "Allohumma innaka afuvun karimun tuhibbul afva wa'fu anni" deb duo qil dedilar. Ya'ni, ey Allohim, sen kechiruvchisan, kechirishni yaxshi ko'rasan, meni gunohlarimni kechirgin deb duo qilgin dedilar. Mana shu duoni ko'proq qilish kerak ekan. Azizlar, Qadr kechalarini hammalarimizga Alloh taolo nasib qilsin. Bir birimizga uzr ma'zurlarimizni aytaylik. Sizlarni ranjitgan bo'lsak, bizlarni, bizlar esa sizlarni kechiraylik. Do'stu og'aynilar bir birimizni kechiraylik. Bugun o'zi kechirim so'rashga bir birimizga haqlimiz, chunki hammamiz bir birimizni orqamizdan gapiramiz. Internet olamida bir birini yomonlamagan qolmadi. Ertaga qiyomatda buni javobini o'ylashlik esa hech kimni xayolida yo'q. Bugun uzr so'raydigan, bir birimizdan o'tinib kechirim so'raydigan tunlar. Chunki Alloh bizni 83 yili 4 oylik ibodat savobini berib, shu kunga qilgan gunohlarimizni kechirgan bir pallada biz bir birimizni kechirishni o'rganishimiz kerak. Duo qilaylik. Allohumma a'inna ala zikrika va shukrika va husni ibadatika ya Robbil alamin. Ya Robbil alamin, bizlarga ibodatda, zikrda, shukrda yordam bergin. Qadr kechasini topishlik imkoniyatini bergin. Ota onamizni rozi qilganlardan qilgin. Ota onasi hayot bo'lganlar bugun ularni rizo qilib olishlik, o'tib ketgan bo'lsa, Qur'on tilovati, duolar ila ularni ruhini shod qilishlikka musharraf qilgin. Kechalarini ibodatla o'tkazishlikda maishat, ulfatchilik, ziyofatlar bilan emas, sajda bilan, duo bilan, tasbihu salovatlar bilan, tilovati Qur'onlar bilan tunamoqlikni bizga nasib qilgin. Qadr kechasida qilinajak duolarimiz bilan yurtimizni tinch, vatanimizni obod, mo'min musulmonlarga baxtu saodat, har xil osmon va yerdan keladigan balolarni to'sishlikka o'sha tundagi duolarimizni sababchi qilgin. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Allohu akbar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.